Salom, Alfa obunachilari, do'stlar. Xo'p, qaranglar. Linebet kontorasi baq o'yiniga siradigan. Xo'p, birinchisiga минималка 3000 so'mdan bosamiz, do'stlar. Qaranglar, Linebet kontorasida o'xshaydi 100%. Endi qaranglar. Xo'p, bunga bosamiz oxiriga, do'stlar. Xo'p, oldik, do'stlar. Endi o'zinglar hisobingizdan kelib chiqqan holda bosasizlar, do'stlar. Просто bu yoqqa bitta bosib yuboramiz. Bo'ldi, do'stlar, qarab turinglar. Xo'p, yaxshigina strategiya. Yana bitta bosamiz, yana bitta bosamiz. Bo'ldi, do'stlar. O'rtaga urmaymiz, do'stlar. O'rtaga urmaymiz. Endi qarab turinglar. Hamma o'zini hisobida kelib chiqqan holda bosadi. Men 333 mingdan bosdim, do'stlar. Qarab turinglar. To'g'riga uramiz. Faqat догон bilan uramiz, do'stlar. Sizlarga лайфхак faqat o'xshaydigan Linebet kontorasida Vikrom promokoddan ro'yxatdan o'tib depozit qilib o'ynasanglar, 100% o'xshaydi, do'stlar. Xo'p, qaranglar, догон bilan qilamiz, do'stlar. Faqat догон, догон qilsanglar yutqazmaysizlar, do'stlar. Xo'p, qarab turinglar. Xo'p, yana bitta bosamiz, to'g'riga uramiz, yana to'g'riga uramiz, yana to'g'riga uramiz, yutuqni olamiz, do'stlar. Hammaga o'xshagan bo'lsa, omad. Bitta kommentariyaga like bosib, bitta strategiya yozib ketamiz. Linebet kontorasidan Vikrom promokoddan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar, 100% o'xshaydi. Telegram kanalda hamma barcha ma'lumot.